O'z hissalarini ayamasdan qo'shib yurayotgan futbol murabbiylari, futbol faxriylari hamda O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi vakillari, Toshkent viloyati hokimligi vakillari hamda bizni har qanday musobaqamizda qo'llab-quvvatlab kelayotgan Toshkent viloyati yoshlar siyosati va sport bosh boshqarmasi vakillari. Hamma-hammalarga Toshkent viloyati futbol assotsiatsiyasi nomidan Toshkent viloyatining 2022 yil yakunlariga bag'ishlangan hisobot kongressiga xush kelibsiz deya qolamiz. 2022 yil yakunlariga bag'ishlangan hisobot kongressini ochib berish uchun so'z Toshkent viloyati hokimi o'rinbosari Babajanov Jamshid Hakimovich taklif qilamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Bugungi tadbirimiz ishtirokchilari, hurmatli sportchilar, hurmatli murabbiylar, oramizda UEFA rahbariyati, hurmatli veteranlarimiz. Bugun Toshkent viloyatida 22 yil futbol sohasida amalga oshirilgan ishlar hamda 23 yilda amalga oshirilishi belgilangan ustuvor vazifalarga bag'ishlangan konferensiyaga xush kelibsizlar. Viloyatimizda futbol rivojlantirish va ommalashtirish, yoshlar futbol sport turiga qiziqtirish hamda viloyatda sport bilan shug'ullanish uchun zarur shart-sharoitlarni yaratish borasida qator ishlar amalga oshirilmoqda. Ushbu ishlar bardavom bo'ladi degan umiddamiz. Bugun bo'lib o'tadigan konferensiyada 2023 yilda viloyatda futbol rivojlantirish borasida amalga oshirilishi lozim bo'lgan ustuvor vazifalarni belgilab olib, viloyatimiz futbolni yuqori marralarga ko'tarishga o'z hissangizni qo'shasiz degan umiddamiz. UEFA rahbariyatlari Andrega bilan gaplashib turdi. O'zlari ham ta'kidlab o'tdilar, haqiqatda Toshkent viloyatida potensial juda yuqori. Buni birgalashib, albatta futbolimizni rivojlantirib, prezidentimiz qarorlarini ijrosini ta'minlashga barchangizni qolamiz. Chiqibsizlar barchangizga, yaringizga rahmat. Bugungi tadbirimizni ochiq deb e'lon qilamiz. Rahmat samimiy tilaklar uchun Jamshid Hakimovich. Endi Toshkent viloyati sporti va xususan futbol haqida sizga qisqacha ma'lumot berib o'tishliklari uchun Toshkent viloyati yoshlar siyosati va sport bosh boshqarmasi boshlig'i Babakulov Rustam Subankulovich taklif qilamiz. Marhamat. Assalomu alaykum ustozlar, aziz futbol jonkuyarlari. Va sizlar bilan yillar davomida birgalikda viloyatimizda sportni rivojlantirish, xususan futbolni targ'ib etish joylarda ularni ommalashgan sari buni yanada endi yangi bosqichga olib chiqish uchun juda ko'p tadbirlar, juda ko'p bir kerak bo'lsa chora tadbirlar belgilab yig'ilishlar ham o'tkazib bordik. Shularga ruxsat bersangiz qisqacha to'xtalib o'tib, mana shu assotsiatsiyamiz bilan birgalikda qilingan ishlarimiz va umuman futbolni rivojlantirish yo'lidagi bir ishlarimizni bir hisoblash bo'lsak. Toshkent viloyatida sportni rivojlantirish uchun aynan 32 sport ta'lim muassasalari mavjud bo'lib, shundan bitta Chirchiq Olimpiya Paralimpiya sport turlarini tayyorlash markazi, 4 ta ixtisoslashtirilgan sport maktabi, qolaversa 26 ta sport maktablari va 1 ta futbol mahorat maktabi faoliyat yuritadi. Mazkur sport ta'lim muassasalarida bugungi kunda 1305 nafar trener, o'qituvchilar, shundan 271 nafarini xotin-qizlar tashkil etadi. Shu tomondan sportning 64 turdan ortiq sport turlari bo'yicha 80 o'z faoliyatini olib bormoqda. Unda bugungi kunda mana 48 mingdan oshib yoshlarimizni muntazam shug'ullanishga erishdik. Chunki 22 yil boshida viloyatda 36 ming bo'lgan, 12 mingga biz 22 yilda erishdik. Bu ko'paytirishga mo'yilima bu juda katta ko'rsatkich. Buni davom ettiramiz. Demak, o'sha 48 ming oshiq yoshlarimiz bilan shu oborlayotgan ishlarimizda ushbu sport ta'lim muassasalarimizda 29-tasida aynan futbol sport turi bo'yicha 4 mingdan ziyod demak yoshlarimiz qamrab olingan.
Bundan 119 nafarını kızlar, yani futbolçu kızlarımız taşkil etti. Yaşlarımız muntazam şu şugullar için sport 144 nafar demek futbol trenerlarımız faaliyet yürütmekte. Qolaversa viloyat bo'yicha futbol bilan 38 mingdan oshiq yoshlar bugun qamrab olingan turli maktablarimizda, umumta'lim maktablarimizda, sport maktablarida, mahallalarda tashkil etilayotgan to'garaklarga jami mana shu viloyat bo'yicha 38 mingdan oshiq yoshlar qamrab olingan. Viloyatda yoshlarni futbol bilan shug'ullanish uchun qulay shart-sharoitlar yaratilgan desak, mubolag'a bo'lmaydi. Jumladan viloyatimizda 55 ta tribunali, futbol maydonlari va 117 ta demak tribunasi, ya'ni mana futbol maydonlari hamda 200 dan ortiq mini futbol maydonchalari mavjudligi shular jumlasidan. Shu bilan bir qatorda viloyatda professional futbolni rivojlantirishda qator salmoqli ishlar amalga oshirilmoqda. Hozirgi kunda viloyatda ayollar va erkaklar futbol bo'yicha Superliga bahslarida Olmaliq shahrining ATMK futbol klubi hamda Begobod shahrining Metallik futbol klublari muntazam ishtirok etib kelmoqda. Buni ham ta'kidlab o'tish joiz, ushbu futbol klublarining akademiyalari ham mavjud bo'lib, turli musobaqalarni muntazam ravishda viloyat sharafini munosib himoya qilib kelishmoqda. Shuningdek, 2021 yilda Begobod shahrida barchamizni xabarimiz bor, Real Madrid futbol akademiyasini ochilishi, professional futbol bilan bir qator havaskorlar o'rtasida respublika bosqichida o'tkazilgan sport musobaqalarini viloyatning chekkalar mahallasida istiqomat qilayotgan iqtidorli yoshlar tomonidan yuqori natijalar qo'lga kiritilmoqda. Jumladan 2022 yilda 5 ta shaxs olimpiadasida barchamizga ma'lum Davlat xavfsizlik xizmati kubogining respublikada birinchi o'rinni Bo'ka tumanini Do'stlik jamoasi olishi ham moliyaviy mana shu futbolga bo'layotgan viloyatdagi bir rivojlanish yo'llaridan bittasi. Umuman iqtidorli yoshlar bilan borligi ham bu shulardan dalolat beradi. Qolaversa ushbu yoshlarning mazkur natijasi orqali o'z mahallalarida ham sport infratuzilmasini rivojlantirishga hissa qo'shmoqda. Chunki mana o'sha g'oliblarimizga bugungi kunda maydonlar qurib berildi, aynan o'zlari yashaydigan mahallalarda shu maydonlarni qurib berilishi ham bu o'zgacha bir motivatsion, ya'ni shu sport turini rivojlantirishga katta turtki bo'lmoqda. Shuningdek, viloyatdagi futbol bo'yicha ikkinchi liga sport musobaqalari ham tashkil etilgan. O'tgan 22 yilda ushbu musobaqalar tuman va shaharlarda 15 ta jamoalar ishtirok etdi. Joriy yilda ushbu jamoalar sonini yanada oshirishni mana assotsiatsiya bilan biz kelishib olganmiz, buni sonini oshirish, ya'ni har bir shahar tumanimiz qolaversa ixtisoslashtirilgan sport maktabimiz ligasini qo'shish bu yilda eng asosiy maqsadimizdan bittasi. Viloyatdagi katta futbol bilan bir qatorda futzal sport turi ham rivojlanib bormoqda. Jumladan hozirgi kunda futbol bo'yicha oliy liga musobaqalarida 3 ta futzal klubi bo'lib, bu ham shu Olmaliq futbol klubimiz Begobod, Metallurg, Chirchiq ham Maksam Chirchiq futzal klubidir. Viloyat sharafini munosib himoya qilib kelgan. O'tgan yillar davomida viloyatning Nurafshon shahrida, Uychirchiq, Begobod, Parkent tumanlarida futbol stadionlarida qurilish ta'mirlash ishlari olib borildi. Bunda 2021 yilda investitsiya dasturi doirasida mana Parkent va Piskent tumanlaridagi futbol stadionlarida ta'mirlash ishlari hamda homiylar hisobidan Angren shahridagi kimyogar futbol stadioni to'liq yangidan qayta ta'mirga foydalanishga topshirildi. Bu ham viloyatda futbol bilan shug'ullanish uchun sport infratuzilmasi yani yaxshilash bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar. Qolaversa mana o'tgan o'sha 110 yillik tadbirlar doirasida mana Piskent kelibdi. Ularga ham o'xshaydi mana shu vaqtda Nurafshonga moshlikda borib ko'rildi. Shu joyda ham Xudo xolasa biz jamoani, Piskent jamoasini shakllantirish shu ikkinchi liga nimasi qo'yish eng katta maqsad bo'lgan. Ham o'tda biz yotoq joylari bilan anosini ta'mirlab, tayyorlab qo'ydik. O'ylayman, viloyatda ushbu sport turini yanada keng rivojlantirish uchun imkoniyatlarimiz yetarli. Faqat bitta ish qolgan bizda, shu jamoa bo'lib harakatlanib yangi bosqichga olib chiqish. Qolaversa Krasnogorskdagi shu bazamizni o'zi boshchiligida qilinayotgan ishlar. Buni ko'rdi ham albatta kim bo'ladi, balki viloyatimizni shuda murabbiylari yoki shuda yoshlar juda foydalanadi. Yoki mana Do'stlik stadionimiz bu juda ham katta, bu ham bizga aynan viloyatimizda uni qayta yangi zamonaviy shaklga keltirilayotganligi ham futbolni shu viloyatda rivojlanishga turtki bo'ladi degan.
O'ylayman, umuman sportni rivojlantirishda biz birgalikda harakat qilsak, biz oldimizga qo'ygan maqsadlarga erishamiz. Rahmat. Demek 2023 yılımızı bu yıl bir başkaça başlayış niyetimiz var. Sebabı 2023 yılda haberiyle var. Boya gene ayet vurduken o hamma gel. Uşa FIFA loyihası Uzbekistan Futbol Assosiasiyasi hamda Uzbekistan Halk Tanımı Vazirligi ortasida memorandum imzolandı. Yani maktabda futbol loyihasini amalga oshirish bo'yicha. O'shaning uchun mana bugun konferensiyamiz asosiy dasturlaridan biri sifatida biz aynan maktabda futbol loyihasini Toshkent viloyatida ishga tushirish va respublikamizda namuna vi tashkil etish maqsadida katta ishlarni amalga oshirishni oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Shuning uchun hozir xalq ta'limi bosh boshqarmasi bilan hamkorlikda memorandum imzolash marosimini o'tkazamiz. O'shani tegin taqdirlash marosimiga o'tsak, qarshilikda bo'lmasa kerak-a. 2023 yılda ülken işlerine koyuladığın tamam taşımına borçlaşmak istedim. Bir de karşı çarşıda vakillerimizi davet edelim. Bitta qarshi chalib qo'yamiz azizlar, mana bu hamkorlik yillar davomida davom etadi xohlasa. Hamkorlik memorandumimiz 5 yilga imzolangan, 5 yil davomida maktabda futbol loyihasini viloyatimizda birgalikda yaxshi bir o'tkazamiz degan umiddamiz albatta. Har bir futbolni eng yaxshi o'tishiga sababchi bo'ladi. O'shaning uchun yilning eng yaxshi hakamlarini taqdirlash va ularga yorliqlarni topshirish uchun davramizga Toshkent viloyati futboli asoschisi O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi faxriylar kengashi a'zosi Yafarov Shamil Gaziyevich hamda Toshkent viloyati futbol assotsiatsiyasi hakam va inspektorlarini ishlash bo'limi boshlig'i FIFA linesmeni Sapenko Andrey Vitsavich taklif qilamiz. Marhamat. Sizlar sahnaga chiqasizlar, men nomzodlarni e'lon qilaman. G'oliblarga o'z sovrinlarini topshirasizlar. Bu tomonga o'tib olamiz. Demek dastavval yılın en yaxşı yaş hakemi. 2022 yılda Omdos faaliyetini başlayıp ülken yutuklarına erişken Mirza Karimov Samandar Gayratoğlu. Yagona respublika toifasidagi ayol hakam Aliy
Ibrohim ve Mohira Bonu Abdivali kızı. Futbol Asosiyasiyasi, Hududiy Futbol Asosiyasiyasidan ishlash bo'limi boshlig'i Shirinov Baxtiyor Madiyevich hamda O'zbekiston Futbol Asosiyasiyasi, Bolalar, O'smirlar va Ommaviy Futbolni rivojlantirish bo'limi boshlig'i Said Qosimov Ma'mur mahkam ishlarini taklif qilamiz. Marhamat. Demak, nominantlarni e'lon qilamiz. Birinchi nominantimiz Xalmuratov Askar Ali Askarovich, Toshkent viloyati İhtisoslaşgan bolalar o'smirlar sport maktabi. 2008 yılda tug'ilgan U14 yosh toifasidagi futzalchilar o'rtasida O'zbekiston chempioni. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi birinchi vitse-prezidentining moliyaviy ishlar bo'yicha maslahatchisi
Zikriyev Rahmuddin Egamovichni hamda Toshkent viloyati futbol assotsiatsiyasi birinchi vitse-prezidenti Jadigirov Asqar Ibragimovichni taklif qilsam, ular 2022-yilning eng yaxshi hamkori nominantlarini o'z yorliqlari bilan muborakbod etishsa. Marhamat. Toshkent viloyati sportni rivojlantirish bosh boshqarmasi yilning eng yaxshi hamkori yorliqlari bilan taqdirlanadi. Marhamat. Toshkent viloyati yoshlar ishlari agentligi bosh boshqarmasi. Baxtiyor Marhamat, qabul qilasizlar yoshlar ishlari agentligi nomidan. Agentga professional futbol klubi yilning eng yaxshi hamkori nominantlari. Marhamat, professional futbol klubi vakillarini taklif qilamiz. Ibragimovich. Metallurg Professional Futbol Klubu yılının en yaxşı hamkori. Hamda hududiy kubok o'yinlari o'tkaziladi. Ana shu hududiy kubok o'yinlari Toshkent viloyatida hokim kubogi deb ataladi. Hozir davramizda hokim kubogi 2022 hamda Toshkent viloyati 1-ligi, 2-ligi chempionatining g'olib va sovrindorlarini taqdirlaymiz. Taqdirlash uchun sahnamizga Toshkent viloyati hokim o'rinbosari Babajanov Jamshid Hakimovich hamda Toshkent viloyati yoshlar siyosati va sport bosh boshqarmasi boshlig'i Bobokulov Rustam Usmonqulovich taklif qilamiz. Marhamat. Toshkent viloyati 1-ligi, 2-ligi chempionati 3-chi o'rin sohibi AGMK professional futbol klubi qoshidagi bolalar futbol maktabi jamoasi. Betaguldurasi qarsetdan bir jamoa bilan taklif qilamiz. Marhamat. Ruslan Kamadeyev taklif qilamiz birgalikda jamoa bosh murabbiyi. Fakat bana tekrar çıkıramız. Çıkıp burası sahneye. Bana gidip sonra.
sahiblari Angren FK jamoasi tayyorgarlik ko'rib turadi. Yine bundan keyin tayyorgarlik ko'radi. Angren FK jamoasi haqida qisqacha ma'lumot beraman. Angren FK jamoasi bu asosan Angren yoshlaridan tashkil topgan. Ana shu Angren yoshlaridan tashkil topgan jamoaga omad tilab bugungi g'alabalarni muborakbod etamiz. Endi Angrenni sal kattaroq yoshdagi futbolchilardan tashkil topgan Angren FK jamoasini taklif qilamiz. 2022 yilgi 2. liga chempionati Toshkent viloyati 1. liga chempionlari marhamat. Murabbiylar eng chekka hududlardan va bolalardagi eng kichkina bolalar bilan shug'ullanayotganlar uchun tanlab olingan Begobod tumani Erkaboyev Asliddin marhamat taklif qilamiz. Faqat tez-tez kelasizlar sizdan keyin. Quyi Chirchiq tumani Yusupov Umidbek. Yuqori Chirchiq tumani Saidganiyev Saidkamol. Oqqo'rg'on tumani Hafizov Rishat. Yana bo'lib. Ohangaron tumani Qurbonboyev Jamshid Ohangaron shahri. Chinoz tumani Saidakbarov Saidigiron. Yangiyo'l shahar Mirzayev Ilhom. Angren shahar Ibrohimov Abdulhofiz. Bo'stonliq tumani Ilyosov Zafar. Yangiyo'l tumani Ergashev Hamid. Hamidaga kelamiz. Davramizga taqdirlash uchun keyingi nominatlarimizni 1994 yilgi Osiyo o'yinlari chempioni O'zbekiston milliy terma jamoasining sobiq a'zosi futbol faxriysi futbol afsonasi Abduqahhor Ma'rifaliyev taklif qilsa marhamat. Abduqahhor Ma'rifaliyev futbolni rivoji uchun qo'shgan hissalari nominatlarini taqdirlaydi marhamat. Sizga kelasiz. Demek bu da ko'plab vakillarimiz, sizlar e'lon qilingan vakillarimiz ayrim sababdan qatnashmaganlari bor, lekin e'lon qilamiz. Birinchi nominantimiz Toshkent viloyati yoshlar siyosati va sport bosh boshqarmasi Olimpiya va paralimpiya sport turlarini rivojlantirish sho'ba mudiri Karimov Usmonjon Yoqubjonovich futbolga qo'shgan hissasi uchun unvonni qabul qiladi. Marhamat. Toshkent viloyati hokimining matbuot kotibi, axborot siyosati masalalari bo'yicha maslahatchisi Qobulov Behzod O'rmonjonovich eng yaxshi media hamkor nominatsiyasida marhamat. Yana bir eng yaxshi media hamkorimiz Toshkent viloyati yoshlar kundaligi media loyihasi rahbari Annayeva Dilshoda Qo'chqorovna taqdirlanadi. Marhamat. Ahmadgaliyev Albert Farayev taqdirlanadi.
ko'tarib o'tamiz. Eng so'nggi va asosiy nominatlar halol o'yin uchun va futbol jonkuyarlarini taqdirlash uchun davramizga. O'zbek futboli afsonasi o'z vaqtida SSR futbolida o'z o'rnini qoldirgan. Bugun barcha futbolchilarga ustoz. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi faxriylar kengashi raisi İsakov Turagan olmaz ışığı taklif kılabız. Merhaba. Yine bir cihazlı kodurum getirdim ben. Toshkent viloyatining farzandı. Demek halal oyun üçün sorunu. Nurafshon futbol cemaatı. Nasıl çaldıramız? Merhaba. Ayniqsa Toshkent viloyatining imkoniyati juda ham katta. O'zingizga ma'lum, o'zim davrida eng zo'r futbolchilar o'sha Mikhail An, Vladimir Fyodorov, Olim Ashiriblar ham Toshkent viloyatidan chiqqan futbolchilar bo'lgan. Mana o'shalar ichida bittasi qo'shilishi bo'yicha o'zimizni og'aynimiz Shamil Yaparov. Bu ham Toshkent viloyatidan chiqqan, nima deganda shunaqa futbolchilar ko'payadi bo'ldimiz. Toshkent viloyatida ayniqsa bugungi sovrindorlarni ko'rganimizda shunga İmam bulduk, ne dediğimiz ki, ya da keyingi işlerinde de fakat muvaffakiyet, muvaffakiyet diliyoruz. Rahmat Ustaz. Şimdi yılın ikide en asosiy nominatini taqdirlagandan keyin mahsus teşekkür nomalar var, hem de futbol faxriylari uchun atalgan sovg'alarimiz var, şuradan taqdim etamiz. Oldin yılın en yaxshi iki nominatini taqdirlaymiz, bu iki nominatni taqdirlash uchun O'zbek futbolining yaqin o'tmishdagi afsonasi O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi vitse-prezidenti Ahmedov Odil Olimjonovich taklif qilamiz. Marhamat. Oldiga tushibsiz. Demak, Toshkent viloyatida 2022 mavsumning eng yaxshi futbol murabbiyi. Evet, yılın en yaxshi futbol murabbiyi Gamadiyev Ruslan Alimovich. AGF Profesyonel Futbol Klubu murabbiyi. Murabbiy
tanlaşta kıynalganımızdek futbolcu tanlaşı üçleyen kıynaldık. Sebabı Toshkent viloyatidan to'rtta futbolcu so'nggi dakikalarga nomzod bo'lishdi. Bular Doston Hamdamov milliy termamizga juda yaxshi o'yinlar ko'rsatgan. Qolaversa Nodir Abdurazzoqov bugungi U20 terma jamoamiz jamoa sardori, AGMK jamoasi a'zosi. Qolaversa Alisher Samadov ikkinchi ligani eng yaxshi futbolchisi hamda 2022 yilgi mavsumda Davlat xavfsizlik xizmati kubogi to'purari qolaversa eng yaxshi futbolchisi Asadbek Ahmadjonov o'ylab oxiri bir qarorga kelib yoshlarga imkon berishga qaror qildik va yilning eng yaxshi 2022 yilning eng yaxshi futbolchisi Ahmadjonov Asadbek AGMK professional futbol klubi. Yigitimiz Davlat xavfsizlik xizmati kubogi o'tkazilgunga qadar Toshkent viloyatining o'rtamiyona jamoalaridan birida harakat qilib, bundan keyin xavfsizlik xizmati kubogida respublikaning eng yaxshi to'plariga aylangandan so'ng AGMK professional futbol klubi bilan shaxsan bosh murabbiyi Mirzo Qo'shoqovich takliflariga ko'ra 3 yillik professional shartnoma imzoladi. Bitta qarsachani qo'ylar shu yerda. Maxsus tashakkurnomalarni taqdirlash marosimi hamda Toshkent viloyati futbol faxriylarini taqdirlash marosimi o'tkaziladi. O'shaning uchun men birinchi bo'lib davramizga O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi bosh kotibi Maksimov Avaz Barxadovich taklif qilaman. Marhamat Avaz aka. Demak aziz do'stlar, tashakkurnomani o'qib beramiz. Birinchi tashakkurnoma Toshkent viloyati futbol assotsiatsiyasi prezidenti, Toshkent viloyati hokimi Mirzayev Zoir Toyirovichga. Hurmatli Zoir Toyirovich, O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi. Sizning Toshkent viloyatida futbolni rivojlantirish yo'lida qilayotgan mehnatlaringizni qadrlaydi va shu bilan birga mamlakatimiz futboli ravnaqi yo'lida o'zaro hamkorlik uchun minnatdorchilik bildiradi. Ushbu tashakkurnomani Toshkent viloyati hokimi o'rinbosari Hakim Babajonov Jamshid Hakimovich qabul qiladi. Marhamat. Yani yaşlıca stüdyolarda, yani ki, kiyingi tashakkurnomamiz. Hurmatli Ravshan Sayfiddinovich, Toshkent viloyati futbol assotsiatsiyasi sizga, mamlakatimizda futbolni rivojlantirishda va shu bilan birga Toshkent viloyati futbolni yuqori bosqichga olib chiqishda ko'rsatayotgan yordamingiz uchun minnatdorchilik bildiradi va ushbu maxsus tashakkurnoma bilan taqdirlaydi. Tashakkurnomani Toshkent viloyati hokimi o'rinbosari Babajonov Jamshid Hakimovich topshiradi hamda tashakkurnomani Avazaga qabul qiladi Avaz Farhadovich. Marhamat. Demak, Avaz Farhadovich bilasiz, men Toshkent viloyatimizda futbol assotsiatsiyamiz uchun sport boshqarmamiz tomonidan harakat qilindi, qolaversa hamkorlikda amalga oshirilib, mana juda ham chiroyli joy ajratildi. Alohida xona stadionlari bilan. Shuning uchun Yuqori Chirchiq tuman hokimiga maxsus tashakkurnoma tayyorlangan. Hurmatli Uskinbay Businovich, Toshkent viloyati futbol assotsiatsiyasi sizning Yuqori Chirchiq tumanida futbolni rivojlantirish yo'lida qilayotgan mehnatlaringizni qadrlaydi va shu bilan birga mamlakatimiz futbol ravnaqi yo'lida o'zaro hamkorlik uchun minnatdorchilik bildiradi. Sovrinni, ya'ni tashakkurnomani Yuqori Chirchiq tuman sport maktabi direktori qabul qiladi, sababi hokimimiz bugun tadbirimizda ishtirok eta olmadi. Bitta qarsa chaqiramiz. Marhamat. Taklif qilamiz. Marhamat. Ahmedov Odil Olimjonovich taklif qilamiz. Marhamat Odil aka.
yaxşı təklif qılar, Fatma futbol fəxrisi. İsakov Tulegen olmaz üçün təklif qılamız, Fatma. Şimdi ustalar hamile birgeliğinde Toshkent ve Fakirlerden taklif kılan Tulegen Tongi Hızvarası neydi o zaman? Merhaba Toshkent Kulayatı futbol Fakirlerden taklif kılamız. Yafarov Şamil Gaziyevic, Orta Çırçı Tumanı. Man bitti bitti okuramazsa çıkurasla sahneye. Ruziyev Muhuddinaki Angreye Şakar, merhaba. Nazarov Mahmud aka Quyichirchiq tumani. Qolganda qarsak chalib turamiz. Aydaraliyev Alijon Begobod shahar. Aljonik kelganlar Begobod shahar. To'raxonov Husnidin aka Bo'ka tumani. Isayev Iyub Bo'stonliq tumani. Isroilov Rustam Zangiota tumani. Muhammedov Nuruddin Qibray tumani. Majidov Rashid Quyichirchiq tumani. Qadirov Daniyar Nurafshon shahar. Mo'minov Olimjon Oqqo'rg'on tumani. Murtazoyev Suyun Olmaliq shahri. Kazakbayev Muhammadzin Ohangeron tumani. Hasanov Husomiddin Parkent tumani. Eshmayetov Hakimjon Toshkent tumani. Shokirov Yusuf Angren shahar. Rahmanov Alimjon Chirchiq shahar. Chen Yevgeniy Grigoryevich Yuqori Chirchiq tumani. Zidullayev Bekir Sifullayevich Yangiyo'l tumani. Matkaliyev Albert Yangiyo'l shahar. Jumayev Oktam Chinoz tumani. Hurmatli aziz mehmonlar, ana endi bular bilan birga chiroyli rasmlarga tushishadi. Shuning bilan Toshkent viloyati futbol assotsiatsiyasining 2022 yil yakunlariga bag'ishlangan hisobot kongressini yopiq deb e'lon qilamiz. Hammalarga rahmat. Toshkent